Bir kuni shahar ko'chalaridan birida ulovim bilan ketayotgandim. Bir ikkita yigit qo'l ko'tardi. To'xtab ularni ulovimga mindirib oldim. Yo'lda ketayotganimizda ular o'zaro ichki yo'l mojarolari to'g'risida gapirib qolishdi. O'z-o'zidan men ham suhbatga qo'shilib, "Hoy yigitcha, uylanganmisiz? Oilangiz bormi?" desam, "Ha, uylanganimga bir hafta bo'ldi," dedi. "Ichki yo'lmisiz?" deb so'radim. U esa bir sapchib tushib, "Nima deyapsiz? Xudoga shukr, ichki yo'l emasman," dedi. Men unga qarata, "Egningizdagi kostyumshimni kelin olib berganmi? Ko'ylakni-chi? İçki kiyimleriniz, hatta oyog'ingizdagi tuflini ham kelin olib bergan bo'lsa kerak-a?" desam, "Ha, shunaqa," deb javob berdi. Yana unga, "Hozir uyingizga borsangiz, u yerdagi barcha jihozlar, ko'rpa-to'shak, yotoq uchun divan, gilam, parda, idish-tovoqlar barchasi kelin tarafdan keltirilgan bo'lsa kerak. Endi nima deysiz? Siz ichki yo'q bo'lmasdan kim ichki yo'q bo'lishi mumkin? O'zingizcha ichki yo'q degani faqatgina kelinning ota-onasi yashaydigan hovli joyga borib, ular bilan birga yashashga yetiladi deb o'ylaysiz-da?" Yigit sukutda qoldi, zero bu savolga javob ham bera olmasdi. "Sizcha, aziz muxlis, siz nima deysiz? Ichki yo'q kim?"